Dada, bacha UFC'da chempion bo'lib keldi. Kamar olib keldim sizga. Ye onangning gurvachasi. Bu chempion o'g'lim. Arslon o'g'lim mani. Rekording nechi bo'ldi? 22 0 dada. UFC'da Habibdan ham o'tib ketasan. Tushundingmi, bacham? Kim bilan urushding? Usmon Dembele bilan. Futbolchi-ku. Futbolchi emas, UFC'da ham bor Usmon Dembele. Ha, UFC'da ham bor. Ha. A nima bu ota bacha bir-birini quchoqlab doda doda aytayotgan? Bizni bacha mana UFC'da chempion bo'lib kelgan. Rekord 22-0. Qanday nol bo'ladi? Qanday? U yer ichida bizni bachani urani u rekordga qo'shilmaymi? 22 1. Bu televideniyaga ketmagan u. Shuning uchun hisoblab hisob olinmaydi. Xolasang 22 2 qilib beraman hozir. O'sha qo'yasan bachang. Urushasanmi endi? Yorib ataram. Bacham urushasanmi? Yo'q. A nimaga o'tgan safar urding, bu safar ham urasan? Bacham endi buni o'tgan safargidek ayab o'tirma. Ur tamom. Ur, ko'zi chiqib ketsin. Asal bacham o'tgan safar ham urding, xuddi shunday. Hay bacham. Hay bacham. Bizni bachang kuchuk bachasi urib o'tiribdi-ku. Man nima dedim sizga? Man nima dedim? Yomon bizni bacha.